Assalamu aleyküm. Kolumuzda Yangi Özbekistan gazetesinin bana toplanmışı da turptu. Ben göbince gazetelerdeki ayrım rükülden uç göremem. Ularına orası da münasebet rükünü, noktayı nazar rükünü, insanını yani muhalifini bemalal öz mülahazlarını teşvişli, aynı payda kandaydır manada terakkiyatımız için, bugünkü menfaatimiz için zarur bulunan cihatlar yortiler. Bana Yangi Özbekistan gazetesini sollarını sekin varaklar öğretigen bolsanız dolzarp meseleler onda eks etken. Bir basit de sizin itibarınızı tartadigen bitti meselege men karatmakçı ben. Bana şu gazetenin 29. dekabr sonunda Özbekistan Yazıcılar Uyuşması Reisinin orun basarı şair Gayret Mecid'in babalar ziyası var aziz tufrak meniki deb nomlangan nuqtai nazar rukunidagi mana maqolasi berilgan. Maqola davlatimiz rahbarini adabiyot va san'atga e'tibori benihoya yuqori ekanligini, bu chinakam ma'noda ma'naviyat, ma'rifat qudratli kuch ekanligini, xalqni ongiga singdirish bilan bog'liq jihatda adabiyot, san'at, madaniyat, ma'naviyat, ma'rifat tushunchalariga alohida urg'u qilishlarini bu yerda misollar asosida mana ko'rsatib berganlar. Davlatimiz rahbari 2017 yil 3 avgustda yurtimizin bir guruh ziyolilar bilan uchrashganini hamda adabiyot, ilm, fan, madaniyat va san'at ahlining qalbidagi og'riqli muammolarni bartaraf etish borasidagi o'z rejalarini bayon etgani borasida yozadi. Chunki men xolis bir ijodkor sifatida shu jarayonlar bilan bog'liq holda ayrim fikrlarimni bildiraman deb mana muallif o'z fikrlarini keltiryapti. Mana qarang. Salkam 90 yillik tarixda o'z binosiga ega bo'lmagan ustozlar iborasi bilan aytganda vatanda bevatan yurgan O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi uchun muhtasham koshona barpo etilishi davlat rahbarimizning xayrixohligi va uning qudratli kuch bu adabiyot va san'at bilan bevosita bog'liqligini bilishi va iqror bo'lishidadir. Mana va ayni paytda bu yerda yana bir narsalarni alohida ta'kidlab o'tadim. Chunki adiblar xiyoboni bu chinakam ma'noda adabiyot bog'i ekanligiga ham fikr keltiriladi. Va bu yerda adabiyot bog'i, ma'naviyat bog'i deb atash mumkin buni. Chunki farzandlar nevara chevarlarini ham olib kelib bu yerda haykallar qarshisida turib, bu inson mana bunday asarlar yozgan, mana shunday g'oyalarni ilgari surgan deyish ham insonga bir huzur baxsh etadi va bu chinakam ma'noda adabiyot va san'atning mezoni ekanligini bildiradi. O'zlarini yozgan adabiyot bog'i degan adiblar xiyoboni adabiyot bog'i bu degan juda katta bir she'ri chop etilganda o'sha paytda G'ayrat Majidni shu yerdan bittasi keltirilyapti. Qarang. Bulbullar sayrab sayrab yayragan bog' meniki. Yaqin yiroq meniki, shu so'lu sog' meniki. Ko'kda porlagan quyosh, nurli yanoq meniki. Bobolar ziyosi bor aziz tuproq meniki. Vatanim, davlatimning bemisil ardog'i bu. Adiblar xiyoboni, adabiyot bog'i bu deb mana bu o'rinda keltirganlar. Endi bunday qarasangiz mana ijodkorlarni iste'dodlarini yanada kashf etilishiga sabab bo'ladigan zomin seminari va u yerda yaratilgan sharoitlar haqida ham to'lqinlanib bu yerda yozilganligini e'tirof etishimiz kerak. Do'stlar klubi doirasida qilingan ishlar bular ham o'ziga xos. Mana do'stlik ordeni sohibi Ozarbayjon xalq yozuvchisi Anor muallim Qozog'iston xalq shoiri Ulug'bek Eshdavlat kabi ijodkorlardan mana Turkiy adabiyot durdonlari singari ko'p jildlik majmualari nashr masalasida O'zbekistondan o'rnak olishimiz kerak degan fikrni uqtiryapti. Bu juda katta ish va haqli e'tirof ekanligini men ta'kidlashni istardim. Mana keyin yana bunday e'tibor bilan qarasangiz, qarang, bevosita adabiyot esa haqiqiy vatan va millat fidoilarini tarbiyalaydi degan fikrlari 100 yillik adabiyot durdonlarini 30 yildan iborati mustaqil davri navoiyshunosligi bo'lsa, 16 yilligi Qoraqalpoq adabiyoti durdonlari, mard askarga sovg'a singari adabiy majmualar ma'naviy hayotimizda muhim voqea bo'lganligi haqida bu yerdan fikrlar keltirilyapti. Yana bir narsani alohida ta'kidlash kerak.
Tarixdan ma'lumki, vatan va xalq taqdiriga nisbatan tahdidlar kuchaygan vaziyatda aynan millat fidoilari, uyg'oq qalbli ziyolilar, shoir va adiblar, san'at namoyandalari, ma'naviyat va ma'rifat sohasi xodimlari jasorat bilan maydonga chiqqanlar. Demak, biz bugun ham o'zimizni kuchimiz, imkoniyatimiz, salohiyatimizni ana shunday yurt ishiga, vatan ishqiga safarbar etishimiz zarur ekan degan ma'no mazmunni, da'vatni bu yerdan maqoladan ham anglab olish qiyin emas. Mana. Keyin ba'zan shunday holatlar bo'ladi, har qanday adabiyotni o'zagi ham, poydevori ham bu til. Demak, tilga masala, til bor, millat bor, til bor, adabiyot bor. Ana shu 22 dekabr günü o'tkazilgan Ma'naviyat va Ma'rifat kengashining kengaytirilgan yig'ilishida ham bu masalaga alohida e'tibor qilindi. Shuning uchun ham maqola muallifi har qanday adabiyotning o'zagi til hisoblanadi. Til bor, millat bor. Til bor, adabiyot bor. Yig'ilishda o'zbek tilining maqomi va nufuzini oshirish masalasi haqida so'z borganda barcha ziyolilar olqishlashdi. Axir shu paytga qadar O'zbekistonda o'zbek tili va adabiyoti o'qituvchilariga xorijiy tillarda dars o'tadigan muallimlarga beriladigan imtiyozlar bo'lmagan edi. Bu masala qo'yilganligini mana G'ayrat Majid alohida e'tirof etyapti. Mana O'zbekistonni kitobxon mamlakatga aylantirishdek ulug' niyat va bu niyatga davlatimiz rahbari boshqosh bo'lgani va ko'p kitob mutolaa qilib, kitobga mehri bo'lgan oddiy kitobxon emas, kitob sevarlarni rag'batlantirish ma'nosida hatto mashina taqdim etilayotgani, yengil avtomobilni sovg'a sifatida berilayotganligi ham ularni qiziqtiryapti, ularga motivatsiya beryapti. Ha, yoshlarimiz kitobni berilib o'qiyotganligi borasida alohida fikrlarni o'tish joiz va Ojohiy nomidagi xalqaro mukofotni ta'sis etish tashabbusini ilgari surganlari ham davlatimiz rahbarini. Tarjima bu xalqlar orasidagi ko'prik, ikki xalqni bir-biriga bog'lashda til, dil, el degan tushunchalarni o'zaro bog'laydigan ko'prik bu tarjima. Ana shu tarjima masalasiga e'tibor qilinganligi ham muhim. Mana. Yana shu o'rinda mana ma'naviyatli xalq esa ma'rifatli bo'ladi. Ma'rifatli xalq degani esa haqni taniydigan, halol va haromning farqiga boradigan. Prezidentimiz iborasi bilan aytganda halollik vaksinasi bilan emlangan bo'ladi. Mana shu halollik vaksinasini emlaydigan asosiy kuch nima? Bu til, adabiyot, san'at, ma'naviyat va ma'rifat ekanligini aslo unutmaslik kerak. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Ushbu Yangi O'zbekiston gazetasida chop etilgan maqolani albatta o'qing. U sizga juda keng ma'lumotlar beradi va motivatsion ruh beradi demoqchiman. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, azizlarim.